Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Xullas, ko'pchilikda xabar bor. Men anchadan beri shu yordam masalasida video qilmayapman. Chunki o'ziga yarasha sabablari bor. Lekin bir oilani qilgan murojaatlarini e'tibordan chekkada qoldira olmadim. Chunki bunaqa kasallikni men birinchi marta eshityapman, ko'ryapman. Va hayron qoldim. Bu yosh bola chaqaloqlarda bunaqa kasallik bo'lar ekan. Xullas, orqa peshov yoki to'g'ri ichak deydimi, shunisi yo'q ekan qiz bo'ladi. Shu kichkina chaqaloqda. Xullas, videoni ko'ringlar. Men o'ylaymanki, bu videoni ham blokirovka qilishadi, chunki men Instagramga qo'ygan videomda ham shu videoni Instagramda qo'ydim. Instagramga ham blokirovka qilishdi. Chunki endi sizlarga ko'rsatish uchun ochiq oyda olingan video. Qo'lingizga kelguncha videoni ko'rayotgan paytinglar shu screenshot qilib olasizlarmi karta raqamlarda yordam berish uchun. Nu bilmadim. Xullas, qo'lingizga kelguncha bo'ylay qarashinglar. Eng muhimi, bir yosh go'dak chaqaloq qiynalyapti. Assalomu alaykum. Sahojatda yer biz hammamiz musulmonmiz. Men chaqchaqcham yanvarda tug'ildi. Shunday bo'lib tug'ildi balam. Tashlagan joyi yo'q. Iloji bo'lsa qo'lingizga yordam beringizlar. Qiynalib qoldik biz. Shu qizcham yaxshi bo'lib ketsa bo'ldi meni. Sizlarga hay, bizning qaysi xudodan qaysin sizlarga yordam beringizlar qo'llansin kelguncha. Naqischam. Qarang, tashlamishi, yig'lab tashlaydi, nashti tashlaydi balam, nima qiynalib ketdi, nashti. Nashti tashlaydi, yig'lab yig'lab tashlaydi, mana tashlaqan yeri yo'q. Balam. Mana shu yerdan tashlaydi, qiynalib ketdi balam. O'tayotir kunimiz bizning. Iloji bo'lsa agar musulmon bo'larsizlar, musofirchilikda yuribmiz hammamiz, yordam beringizlar qo'llaringizga kelguncha. Hay xudodan qaytsin bizdan qaytmasa ham. Nasha qizcham, nasha tug'ildi. Nasha o'tib kelatir kunimiz bizning. Samaraga qachon kelgansiz? Samaraga 2006 yil kelgan, 10-chi uyu 30-chi uyul pishirib kelgan edim. Mana katta qizcham sentyabr ayida Xudoyjon berdi bo'ldi. Mana buni 26 mayda topdim 2017 yili. Mana bunisini 2019 yilning 11 yanvarida topdim buni. Ikkita farzandim bor. Allohim sizga yordam beringizlar qo'llaringizdan kelguncha. Врач anaqa bo'yicha operatsiya qilish bo'yicha qancha dedi? Operatsiya bo'yicha dedi. Shu katta pul so'rayapti, nega pul kuchimiz yetmaydi? 500 ming deyapti. Shu kuchimiz yetmayapti bizning. Iloji bo'lsa yordam beringizlar qo'llaringizdan kelguncha bizga. Yetkazolmayapmiz. Ammeni seni. Operatsiya qilsa bo'larkanmi? Operatsiya qilsa bo'ladi, bo'ladi dedi. Katta pul so'rayapti shuga. Mana shu ikki akayim keldi. Rahmat bularga ham. Mana bularga qo'lingiz yordam beramiz deyapti. 100 ming jilat deydi. Ha, u yetmaydi deydi. Men xo'jayinim ham shulayapti. O'g'lim kamera aylig'i oladi. O'g'lim yetkazolmayapmiz. Kutib yuribmiz. Begina jurtda. Yardım verseyizdir. Hay bize onu kudadan kaçın sizlerge. Ben şu tanım kıynalım kıynalım. Ben şimdi bıçakta törtünce gibi yaptı. Fakat şişirip olamam için derle ben şişirip olamam anlamıyorsun. İlk bir günü geçişme yakaladı. Yapay süpür sıkıda çişme yakaladı bala.
Yaş kança da tur aile dediniz mi? Turtuncu ay kiti yaptı. Turtuncu ay. 11. yanvar tabıldı. Turtuncu ay kiti yaptı, kiti yaptı, turtuncu ay yaptı.